Bugun ertalab tursam, mana shu kollagenimizga bizaga живой отзыв kelibdi. Har safar namozlarda duo qilayotgan hoji onamizdan kattakon отзыв, ya'ni suyaklarda qirsillashi bo'lgan ekan, aynan o'shalarni yo'qotibdi va og'riqlarni kamaytirib bergan. Bu kollagenimizdan xo'jayinimni o'zlari ham ichadilar. Adasi, bitta ko'rsatib yuboring, berib turing. Mana adamizani ham shu suyaklari, ya'ni tizzalari ko'p og'rib turardi. Mana shu kollagendan hozir qachondan beri ichyapti? 10-15 kun bo'lib qoldi. Qanaqa og'riqlaringiz, shu og'riqlar bo'lmayaptida. Shuning uchun bu haqiqiy kollagen hisoblanadi, qizlar. Og'riqlar uchun, bo'g'imdagi, suyakdagi og'riqlar uchun o'ta foydali kollagenlar turiga kiradi. Kimgadir kerak bo'lsa, bemalol zakazlarni berib yuborsanglar bo'ladi. 300 mingdan narxlangan suyak bo'g'im kollageni. Bemalol olinglar, natijasi, xudo xohlasa, bomba bo'ladi. Aytayotganimdek, mana hozir живой отзыв larimiz aynan shu kollagenimizga kelgan va swiss kollagenlarimiz ham наличие da bor, 230 mingdan скидка da.